Hammaga salom. Bugun biz stol yasatish uchun narsalar olib borganmiz. Bugun darsda nimalar bo'lganini ko'rsatib ketaman sizlarga. Bizning stolimiz o oyoqqacha odamlar o'tiribdilar. Muslima Shukurova, Muslimem va Telegram kanalida yozasizlar. Mama Miss Aziza. Lekin prezident kuzatdim. Topolmaysizlar faqat. Mana pishirib kelgan medovый. Mana bu. Mana somsani Muslimem qildi. Mana. Biza yasatgan O'ngga. Keyin iftordan keyin qorong'uda maktabga kelib osh O'tiraveradi stol yo'q joyga. Shunaqa xuddi borda. Endi sinfga tozalamiz. Artib chiqaman. Bo'ldim. Hamma joylarni yig'ishtirib keldik. Ustoz javob bervordilar. Bu yerda mushugim yolyapti pastda. Mana bu yo'lasini g'urillayapti, qorni ochdi. Mana shu patnisni medovый olib ketuvdim. Mana olib keldim patnisni. Endi mushukka ovqatini berish ovqatini beramiz. Mana bunaqa Felix yeydi bu ko'proq. Suxoydan turibdi, lekin yemaydi. Ko'chadamiz. O'rtog'im ukasiga qarab turman.